Yaqinda bir mijozimizga iPhone 11 120 sarig'idan qilib berganidek, hozir endi xuddi shu telefonni olib kelib, trading qilib, iPhone 13 Pro Max 128 tali LLS dan olyaptilar. Yaxshi kunlarga buyursin. Hammaga shu o'zi xohlagan telefonni olishli. Hozir endi ochaveramiz. Mazzada shu iPhone'ni och. Kimga shunaqa trading xizmati kerak bo'lsa, bemalol Smart Life do'konlariga murojaat qilinglar. Non activity tanig'ini qilib beramiz, xudo xolasi.